Mana konteynerchi akalar, sizlarga 6 metrli yangi konteyner ko'rsataman dedim. Mana akalar. Kimgadir 6 metrli qiziq bo'ladi. Yangisi mana. Краска lari zo'r, chiroyli. Yili buni 2024 mana. 24. Buni ham ichini ochib ko'rsataman. Kimga 6 metrligi kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Buni ichini, ichki holatini ko'ramiz hozir. Mana akalar, bu konteynerimiz ichki holati. Pollari laminat pol, yonlari ham tekis. Mana tomlari, pollari sirpansa bo'ladi bunga. Вообще ideal holatda. Yamoq, pamoq degan narsa yo'q. Buni ham olib qo'yib qo'ysanglar, agar o'zinglar kirgizib yubormasanglar, bu hayvonni chichqon pichqon degandek kirmaydi. Akalar, kimga 6 metrli va 12 metrlini yengisi kerak bo'lsa, quyidagi nomerlarga aloqaga chiqsanglar, sizlarga kelishtirib qilib beramiz. Bunaqa videolarni yo'qotib qo'ymaslik uchun Konteyner.uz profiliga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Xayr, sog' bo'lasizlar.